Toshkentdan Farg'onagacha uchish vaqti qariyb 1 soat. Tig'iz jadvalning har daqiqasi g'animat. Kun tartibida esa iqtisodiyot, ijtimoiy soha, agrar tarmoq, qo'yinki insonlarning yashash sharoitlari, turmush darajasini yaxshilash mumkin bo'lgan qanday chora-tadbirlar bo'lsa, hammasini rejalashtirish va kelishib olish kabi zaruriy masalalar bor. Bunda har bir jihat muhim. Qo'yilgan maqsad, belgilangan vazifalar, chiqarilgan farmon, qaror, hujjatlar odamlar hayotida qanday iz qoldiryapti? Farg'onada bunga aniq javob, yaqqol misollar bor. Ya'ni yangi tashabbus, yangi imkon, sharoitlar bilan. Bu gal tashrifning ilk manzili Oltariq tumani. Uning o'z nomiga mos go'shalardan biri Fayzli bog'lar sari yoshlar kooperatsiyasi. Hudud aholisi 218 ming, ularning aksariyati yoshlardan iborat. Afsuski, shu paytgacha tumanning og'riqli nuqtasi ham aynan ular faoliyati bandligi bilan bog'liq bo'lgan. Davlatimiz rahbari 2019 yil viloyatga tashrifi davomida ham bu holatni e'tiborga olib, yo'nalishda yangicha yondashuv lozimligini ta'kidlagan va mutasaddilarga tegishli topshiriqlarni bergan edi. 2020 yildagi tashrif davomida esa sohada aniq yo'nalish va choralar belgilandi. Fayzli bog'lar sari yoshlar kooperatsiyasi shu yo'ldagi muhim qaror ijrosi. Davlatimiz rahbari yoshlar bilan suhbatlashar ekan, dastlab mirishkor dehqonlarning orzu umidlari, rejalari bilan qiziqdi. Qisqa vaqt ichida olgan daromadlarning cho'g'idan xabardor bo'ldi. Ayni paytda ularning imkoniyatini yanada oshirish borasida yana qanday qulayliklar yaratish mumkinligi haqida ularning o'zidan fikr va g'oyalarini eshitdi. Murojaatnomada ham, forumda ham aytdim. Faqat va faqat sizlar bilan muloqot qilgan rahbarlar ertangi kunini tasavvur qilish mumkin. Davlat idoralari agar shu yoshlarimizga e'tibor bermasa, ko'zbo'yamachilik qilib ura-ura qilgan rahbarlarni birontasini, to'rtta sektor rahbari ham ishlamaydi, hokim ham ishlamaydi. Biz yaxshi yashaymiz deymiz, eng katta masala insonni o'zi shu yashashga intilish. Intilish bo'lmasa, 2 gektar yer bersa ham hech balo bo'lmaydi. O'qish kerak. Shukronalik aytish kerak. Sizlar bu yerda 1 yil, 2 yilda daromad topib, yaxshi bo'lganlaringdan keyin o'zlaringning ustida ishlaganlaring baribir boshqa yo'l topasizlar. Sal pul foyda bo'lgandan keyin, aql joyiga tushgandan keyin, yo'q, bo'ldi endi bu jiyanimga berib ketaman. Men endi sirtdan bo'lsa ham o'qiymanda, sekin-sekin bank bilan ishlab, kichkina bo'lsa ham o'zlaring bir sanoat rivojlantirishga kirishasizlar. Sanoat degani yerda ekkan narsalarning 1 dollar bo'ladi. Qayta ishlasa 10 dollar bo'ladi. Har bir inson erishgan bir muvaffaqiyatiga hech qachon qoniqish hosil qilmas kerak. Izlanishda bo'lsa, o'shanda hamma narsa joyiga tushadi. Men sizlarga tez daromad topadigan yo'lini topib berishga harakat qilyapman. Vodiy misolida 10 gektar yerdim 4 marta hosil olsa, daromad yomon bo'lmaydi. Lekin kelgusi yil sizlar aytasizlar, men endi bu daromadni buni yetmayman. Palon narsa ekmayman, buni ekmayman, limon ekaman, anor ekaman. Ularni ishlaring, nima eksaring ishinglar, lekin bitta narsa daromad, daromad da limonni ekib, pastiga kapusta eksa bo'ladi, pastiga kartoshka eksa bo'ladi, sabzi, piyoz, zelen eksa bo'ladi, bozori bo'lish kerak da. Jaydari tilda aytganda, bozorga chiqib sotishlari kerak. Bozorbob mahsulot uchun baribir har kuni o'qishlaring kerak. Ana shunda men niyat qilgan ertangi jonajon vatanimizni yangi O'zbekistonni qanoti, kuchi, qudrati sizlar bo'lasiz. Dunyoda globallashuvda ayniqsa mana shu koronavirus hammamizni o'rgatdiki, har bir davlat o'zini xalqini o'ylaydi. Har bir davlat o'zini yoshlarini o'ylaydi. Men ham o'zimni xalqimni, o'zimni yoshlarimni, o'zimni farzandlarimni o'ylab mana shu harakatda yuribmiz. O'zini kasbini topib, hayotda munosib o'rni topgan odam o'ziga ishonch paydo bo'ladi. Hech kimga qaram bo'lmaydi hech qachon. Mening niyatim sizlar hech kimga qaram bo'lmasdan yangi O'zbekistonni fidokor, xalqparvar, vatanparvar insonlar bo'lib yashash. Sizlarning misollaringizga butun Farg'ona yoshlariga mana shuni tilak etaman. Butun Farg'ona yoshlari, mana qizlarga qancha e'tibor qilyapmiz. Kam ta'minlangan oilalar bo'yicha qizlarimizni ham o'qishga kirgizish bo'yicha qanday imkoniyat yaratyapmiz. Farg'onada ham qancha oliygohlar ochyapmiz. Qo'shimcha, to'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Nima uchun? Ertaga sirtdan o'qiysizlar. Bu raqobat. Kim kuchli bo'lsa, kim aqlli bo'lsa, o'sha raqobatga tayyor bo'ladi. Kuchli kim bo'ladi? O'qigan odam bo'ladi, bilimli odam, ertangi kunga ishongan odam kuchli bo'ladi, raqobatga teng bo'ladi. Gurungda ham, gapda ham bilimingiz bo'lsa, o'rtog'ingizga ham aytib berasiz. Al-Farg'oniy bobomizni tarixini ham o'rganishimiz kerak, Marg'iloniy bobomiz tarixini ham o'rganishimiz kerak, Amir Temur bobomiz, Jaloliddin Manguberdi bobomiz, umuman tariximizni bilish, o'zligimizni anglash.
Aytishlaricha bu yerda avvaliga 130 gektar maydon toshlardan tozalandi, yaroqli holga keltirildi. So'ngra tuproq, iqlim sharoitlarini inobatga olib, uzunchilikni rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Keyinchalik jami maydonda bosqichma-bosqich tomchilatib sug'orish texnologiyasi tatbiq qilinadi. Aslida maqsadlar ilmga tayansagina samaraliroq bo'ladi. Prezidentning yosh agronomlarning har biriga qaratilgan undovida shunga ishoralar bor. Eng avvalo o'qish va uqish. Qolgani harakat va o'ziga ishonch bilan amalga oshaveradi dedi davlatimiz rahbari. Mutasaddilarga esa yerlarni mulkdorlarga adolatli tarzda bo'lib berish, raqobatbardosh, bozorbop ekinlar ekilishini ta'minlashga ko'maklashish borasida alohida topshiriqlar berildi. Bugungi tashabbuslar yoshlarning yer bilan tillashish, biznes g'oyalarini amalga oshirish borasidagi dastlabki davolar. Keyingi bosqichda ular yangi imkoniyatlarni o'zlarida sinab ko'rishadi. Davlat esa har qadamda ularga yelkadosh bo'ladi, dedi prezidentimiz. Sardorbek, mana hozir prezidentimiz bilan bevosita muloqot qildinglar, bu ish qatori bilan yoshlar suhbat qilishdi. To'g'risini ayting, qalbingizdan qanaqa bir kechinma, qanaqa bir hissiyot o'tdi? Mana biz hozir prezidentimiz bilan gaplashganimizda ichimizdan shunday hissiyotlar o'tdiki, bizga mana yoshlarimizga berayotgan imkoniyatidan foydalanishimiz kerakligini bildik. Hozir mana davlatimiz rahbar aytgandek, o'qimagandan keyin bu yangilik topolmaydi deyapti. O'qish kerak, kitobda izlanish kerak, izlanish kerak, izlanish kerak xolosda. Faqat ilmga ishla, mehnat qil deyapti. Bulardan biz g'urur olib, bizga shunchalik imkoniyat yaratib berganidan xursand bo'lganimizdan yana bundan ham ko'p ishlar qilishga tayyor turibmiz. Har bir yoshdan so'radilar, "Hozir nima kerak senga? Senga nima kerak? Senga nima kerak? Qanaqa yordam qilib bersam, nima sizlarga qulay bo'ladi?" Har birimizdan so'raganda bu o'zimizni ichimizdagi dardlar mana hozir ko'rgan bo'lsalaring, Rossiyaga borgan bolalar o'zini ichidagi dardini aytishdi. Bu hozir o'zimizni vatanimizda shunchalik mana bizni yurtboshimiz qo'llab-quvvatlab turibdi, davlatimiz qo'llab-quvvatlab turibdi. Biz endi yana bundan ham kuchliroq ishlarda, bundan ham ulug'roq ishlarda qilishga intilamiz. Bu albatta mas'uliyat ham degan. Mas'uliyatki, bu bo'ynimizda katta mas'uliyat bo'ladi. Endi bizga shuncha imkoniyat yaratilib, ishonch bildirilgandan keyin biz ham endi shunga yarasha ishonchlarni oqlashga harakat qilishimiz kerak. Insonda avvalo o'zida ishtiyoq bo'lish kerak, to'g'rimi? Avvalo o'zi oldindan ko'ra bilish kerak. To'g'ri. Menimcha insonda bo'lmasa qiyin. Bizning davlatimiz rahbari ham aytdilar, o'zi harakat qilish kerak, yaxshi yashash kerak. O'zi harakat qilish kerak deyshtir. Bu o'zidan bo'lmasa, agar mehnat qilmasa hech qachon foyda topolmaydi ham, o'sha ko'zlagan maqsadiga yetib ham bora olmaydi. Sardorbek, siz buni ma'lumotlarni mana shu hudud misolida isbotladingiz-da. Mana bu jarayon hozir biz aytyapmiz, 40 kunda shuncha million daromad oldi, har bitta bu yoqqa jalb qilingan yoshlar deyapmiz-da. Buni o'zi bo'lmagandir endi bu hududni. Bilishimizcha tashlandiq joy bo'lgan. Bu joylar oldin karyerga berilgan, karyerdan paxta g'allaga ham berilgan. Bizga yerni beringlar dedik, toshli joy deydi. Mana bo'laveradi dedik. Endi toshni ham aslida foydasi bor, issiq dusha berib turadi, lekin ortiqchasi ham ziyon. Endi buni bolalar bilan hammamiz bitta bo'ldik. Bilmi, bir 2 oy yo 3 oy to'xtamay tosh tergan kunlarimiz ham bo'ldi. Toshlar terib-terib mana yerga aylantirib oldik. 51 kishi taqsimlab olgansizlar bu yerni. 51 kishiga 12 sutka 12 sutkadan qilib taqsimlab berildi. Kelishib ishlayapmiz. O'zimizni, oilalarimizni, uydagilar chiqishi mumkin yonimizga yoki o'rtoqlarimizni olib chiqishimiz mumkin. Endi hozirgi kunda mana 3-4 yildan keyingi daromga kiradi bu uzumimiz. U yerdan unumli foydalanaylik deb tega mana o'tgan yili pomidor ekdik, qalampir ekdik, yeryong'oq ekdik, karamam ekkanmiz. Endi uni sotishga, uzishga, boshqaga ham yana ishchi mavsumiy ishchilar qo'shiladi. Yerdan bekor payti yo'q bu yerda. Yo'q, yerdan 2 marta, 3 marta hosil olaveramiz. O'rta hisobda bir mavsumda bir kishi qanchagacha daromadga ega bo'lishi mumkin? Masalan, aytaylik shu 12 sotiqli yerdan. 12 sotiqli yerdan endi bu yerda hozir hammamiz har xil narsa ekkanimiz hisobiga bir xilga bolalar olishda 25 million bir yilda davomida olganlar ham bo'ldi. 35 million daromad olganlar ham bo'ldi. Bo'lar ekan, ishlasa bo'ladi, ishlasa bo'ladi, daromad olsa bo'ladi. Chet elga borishda hojat ham yo'q ekan. Yo'q, chet elga borishda hojat yo'q. Mana hozir Rossiyaga ketaman degan bolalar ham keldi. Yana endi xudo xolisa bu yil sinov davrimizda. Mana 3-4 yildan keyin xudo xolisa bu uzumlarimizni chiqarib olib, bu joyda qilganimizdan keyin yana boshqa joydan yer olib, yana boshqa o'zimizga o'xshagan bolalar kelyapti, yer beringlar, boshqa deyapti. Ularga ham xudo xolisa yerlar qo'shib, yana yonimizga odamni ko'paytirib. Demak, bolalarda qiziqish bor. Bolalarda qiziqish ko'paydi. 5 yil, 6 yilda to'liq quvvatga kiradi uzumimiz ham. Endi 1 gektarimizdan o'rtacha 35-40 tonnagacha
hosil olsa bo'ladi. Agar yaxshi navli uzum bo'lsa, yaxshigina daromad ham qozonasiz. Yaxshi navli uzum bo'lsa, 45 tonna uzumimizni 10 mingdan sotsangiz ham qancha pul bo'ladi? 150 million pul bo'ladi. Uzumlar yana bir yildan so'ng chillak hosilga kirish kutilmoqda. Hozircha esa kooperatsiyaning 51 yosh a'zosi hosilgacha bo'lgan hosil tamoyili asosida ish olib borishmoqda. Ahamiyatlisi ularning aksariyati shu paytgacha chetda sarson bo'lib yurgan vatandoshlarimiz. Bugun ularning har birida ona yurtida, yaqinlari, oilasi bag'rida ishlash, daromad qilish imkoni bor. 2016-yilda Rossiyaga bordim. Rossiyada 3 yil 6 oy ishladim. Ishlagan kunim ham bo'ldi, ishlamagan kunim ham bo'ldi, qiynalgan kunim ham bo'ldi. Oxiri qiynoqlar yetib keldi. Yetib kelib O'zbekistonga kelib, bu 2009-yil bu kooperatsiya tashkil topdi. Karam eksiz bo'ladi, pomidor, qalampir, yeryong'oq eksiz bo'ladi. Hozir uzum ekib qo'ysangiz, 3-4 yildan keyin meva kirib qoladi. Yig'ib turib meva-chevalarni biz eksport qilamiz. Hozir xudoga shukr, 1-yilda 23,5 million foyda oldim. Bu yil xudo xolisa bir 35 millionga chiqarish niyatim bor. Rossiyadan ko'ra shu yerda ko'proq pul topyapman hozir. Uyimda, bola chaqamni oldida, ota-onam bag'rida. 16 to'tidan tomorqa berilyapti yoshlarga. 16 to'y tomorqa hazil ishmas bu. Mana shu yerda imorat qilinglar deyapti, ekin tikin qilinglar deyapti. O'sha yerda 100dan ortiq yoshlarimiz bilan birga bo'ldik, gaplashdik. Havasimiz kelib, yuragimizdan chin dilda xizmat qilamiz. Prezidentimizga rahmat. Biz bulardan nohato qursamiz. Kelajagimiz xudo xolisa parloq. Shu farzandlarimiz mana shu ota-onasini oldida, o'zini o'zi juft xalolarini oldida barg'ida bo'lsa, hamma ota-onam tinch yashaydi. Bularni mana omadini xudo berdi. Mana xalqimizga rahmat. Suvlarni chiqarib qo'yibdi. Bu yillar qarang. Oho, qancha asrlardan beri quruq yotgan yerlar. Mana xudo xolasa mana inson umr bersa rizqimizni ko'ramiz. Bir 10 yildan keyin yetib borsangiz havas qiladigan joy bo'ladi. Xalqimiz juda ham prezidentimizdan minnatdor. Qiyatgan ishlardan hammamiz xursandmiz. Davlatimiz rahbariga shu yerning o'zida Farg'ona viloyatida qishloq xo'jaligi sohasida amalga oshiriladigan loyihalar ham taqdim etildi. Yer va suv resurslaridan samarali foydalanish, qir va adirlarda o'zlashtirilishi kutilayotgan yangi maydonlar, intensiv bog'lar barpo etish, sug'orish tarmoqlarini qurish, hosilga ob hayotni tomchilatib yetkazish kabi innovatsion yondashuvlar asosida tajribalarni tatbiq etish shular jumlasidan. Dastavval viloyatda Oltiariq tumanida o'zini oqlagan tashabbus, ya'ni yoshlarga qishloq xo'jaligi yerlarini biriktirish orqali ularning bandligini ta'minlash borasidagi loyihani ommalashtirish tahlil qilindi. Har bitta yoshimizga mani ichimdagi bo'lgan dardimni, armonlarimni, ichki tuyg'ularimni, ichki niyatlarimni har bir yosh mani farzandim, mani qizim, mani o'g'lim qanday ota-onasi shu qayg'ursa, men ham shunday qayg'urayapman. Ayniqsa 2 yilda qabul qilgan yoshlarimizga munosabat o'zgarganini yoshlarni o'zi his etish bo'yicha qadamlarni qo'yish bir daqiqa ham vaqtimiz bekorga o'tmasligi uchun eng katta narsa ularni inontirish, ishontirish. Shuni ishontira olsak bo'ladi. Ikkinchidan hozir mana yoshlar bilan uchrashganda aytdim. Har kuni ilmga munosabatimiz o'zgarish kerak. Har kuni izlanishda bo'lishimiz kerak. Hammaga bir xil qarash mumkin emas. Qashqadaryoga boshqacha qarashimiz kerak. Vodiyga boshqacha qarashimiz kerak. Mana bugun tarixda bo'lmagan yerni bo'lib berish men yana bir marta aytdim, o'z farzandim qiynalib o'tiribdi, chetda yuribdi. Bu yer hammamizni boqadi. Imkoniyatimiz hozircha shu. Lekin ko'rasiz, 2 yildan keyin biz juda katta tajriba orttiramiz. Men bunga ishonaman. Bolalar 2 yildan keyin bunday gaplashmaydi men bilan. O'zini fikrini gaplashadi. Mana shu esingizda bo'lsa, ko'rdingiz-ku, to'xtab turing, men talab qilaman dedi. Menga yoqdi u narsa. Talab qilaman degani, men shuni kutaman, talab qilish kerak. Men ham yosh bo'lganman, unda imkoniyat yo'q edi. Hozir talab qilaman degani ongi o'zgargani. Kim unda aytiladi? O'ziga ishongan. Bular nima uchun men bularni inontiryapman? Bular 2 yildan keyin manfaatdor bo'lib bank raqamida shoti o'zini bo'lsa, bolasini ham, oilasini ham, uyini ham olishga hech kimga qaram bo'lmaydi. O'zini mehnat orqali topgan bo'ladi. U keyin prezident bilan gaplashishga ham kuchi, qudrati boshqacha bo'ladi, dunyo qarashi boshqacha bo'ladi. Savol berish ham boshqacha bo'ladi. Bu meni o'zimni farzandim, tetapoyadak oyoqqa turg'izyapman. Biz shuncha imkoniyatlardan o'z paytida bularga sharoit yaratmadik desak, bu adolatli haqiqat. Eng katta meni qiynagan bu safargi mana hamma yerga tashrifimda birinchi masalasi yoshlar, ayollar, yoshlar, ayollar. Bitta yosh
bitta oilani muhitini o'zgaradi. Mana hozir menga Qo'shtepada kelibdi. 50 ta bolaga 3000 ta odam kelgan. Ota-onasi, bobosi kelgan. Tasavvur qiling, 3000 ta odam uyiga borib, Xudodan rozi bo'lib, har kuni duosida Xudoga ming qalla shukr. Nevaram, farzandim salgina bo'lsa ham bir yo'lni topayapti. Endi u sarson sargardon emas. Deyapti. Mana hozir aytayapti. Bitta bobo 5 ta nevaramni qaytarib keladi. Bu haqiqat-ku. Farg'onada qariyb 247 ming gektar sug'oriladigan maydonlar bor. 18 ming gektardan ziyodi bugun Briz 12 yoshga ajratib berilishi ko'zda tutilgan. Bu yerlarda bosqichma-bosqich 898 ta yuqoridagi kabi kooperatsiyalar vujudga keladi. Farg'ona viloyatida tashrif davomida alohida e'tiborni har bir qarich yerdan unumli foydalanish va dehqonlarning manfaatdorligini oshirish masalalariga qaratdilar. Buning uchun birinchi qo'ygan masalalari Farg'ona viloyati sharoitida haqiqatan ham ko'p insonlar yashashligi va bitta Farg'ona viloyatida mana shu bor unumdor yerlar hisobiga odamlarning daromadini ko'paytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar vazifalarini belgilab berdilar. Birinchisi bugun yoshlarga juda katta e'tibor qaratish, o'sha mavjud yer maydonlarini fermerlarimiz ixtiyoridagi bo'lgan yer maydonlarini yoshlarga bir qismini tarqatib berish. Kooperatsiya asosida bu alohida bir yangi yo'nalish sifatida aytildi va 10 sotuqdan to 1 gektargacha bo'lgan maydon yoshlar, ularning oilalari, ularning oila a'zolariga tarqatib berilayotganini o'zi juda katta bir qiziqish bilan kutib olindi Farg'ona viloyatida. Mana 2-3 kundan beri mana shu jarayon bo'yicha o'sha yoshlar bo'yicha selektorda ham alohida topshiriq bergandilar. Mana shu jarayonda bitta yoshni orqasidan 10 kishigacha band bo'lish imkoniyatiga ega bo'lyapti ham yuqori daromad topdi. Buni bir tizim yaratilganligi shuni bir shu borada bir alohida vazifalarni ham belgilab berdilar. Nimaga e'tibor qaratish kerak? Va adolat eng katta masala yerni taqsimlashda adolat tamoyilini buzmaslik. Haqiqatan ham muhtoj, shunga ehtiyojmand bo'lgan yosh oilalarga, yoshlarga yerni ham bo'lib berish, ham ularga o'rgatish, ko'mak berish tizimini ham hurmatli prezidentimiz bugun alohida vazifa qilib qo'ydilar. Ikkinchidan, Farg'ona viloyati sharoitida 650 mingga yaqin xonadonlar bor. Bu respublikada eng ko'p xonadoni bor bo'lgan aholisi eng ko'p bo'lgan hududlardan biri. Ularning ixtiyorida 46 ming gektar yer bor. Yer juda ham cheklangan. Ana shu cheklangan yerdan 3 marta, kerak bo'lsa 4 marta hosil olish imkoniyatini olimlar bilan birgalikda, ilm bilan birgalikda amalga oshirish haqida alohida topshiriq berdilar. O'rgatish, ko'mak berish, sotib olayotgan tizimini yana bir marta ko'rib takomillashtirish bo'yicha. Bu borada bir alohida topshiriq berdilarki, mana shu Farg'ona davlat universiteti huzurida maxsus kafedra tashkil qilish. Bu kafedra aynan mana shu tomorqa ilmini aholi xonadonlaridan, tomorqalardan 2-3 marta, 4 martagacha hosil olish ilmini o'rgatadigan, tayyorlaydigan ilm bilan amaliyotni qo'shadigan bir tizim bo'lishini va bu kafedra O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi bilan hamkorlikda va uning huzurida u bilan amaliyotda birga ishlashligi haqida topshiriq berdilar. Bugungi berilgan mana shu topshiriqlar aniq bir ish reja asosida har bir tumanda va mahallabay xonadonbay ishlash asosida amalga oshiriladi. Davlat rahbarini Farg'ona viloyatiga tashrifi davomida 40 adir joylardan viloyat bo'yicha 33 ming gektar maydonni o'zlashtirish bo'yicha topshiriqlari belgilab berildi. Va bu yerlarda vodiy viloyatiga mos bo'lgan tuproq iqlim sharoitiga to'g'ri keladigan bog' uzumzorlar tashkil etish, dukkakli, moyli, poliz ekinlarini qo'shimcha yetishtirish bo'yicha rejalar belgilab olindi. Albatta bu tadbirlarni amalga oshirish uchun jami 350 milliard so'm mablag' talab etiladi va bu mablag'lar tadbirkorlarimiz o'zlarining mablag'lari hisobidan va davlat tomonidan ajratiladigan subsidiya mablag'lari hisobiga o'zlashtirish rejalashtirilgan. 33 ming gektar o'zlashtirishimiz uchun 85 kilometr uzunlikda ariq kanallarini tortish, 125 kilometr masofada elektr liniyalarini tortish, 500 dan ortiq sug'orish quduqlarini qazish tadbirlari zarur bo'ladi. Tadbirkorlarimiz o'zlari hisobidan ham juda katta maydonlar o'zlashtirilgan. Misol uchun Quva tumanining Sherbo'tay massivida Ashuru fermer xo'jaligi tomonidan mana 2020 yilning o'zida 50 gektar maydonda yangi gilozzor tashkil etib 1,5 milliard so'm subsidiya va kredit mablag'lari hisobiga o'zlashtirgan, anorzor tashkil qilgan, tomchilatib sug'orish tizimini joriy qilgan. Bog' qator orasiga makkadon ekib yetishtirib, u yerdan 300 tonna
don olgan ve 1000 tonnaga yakın ko'k massani olgan ve mana shu olingan hosil, ya'ni bu hali bog'dan olingan hosil emas. Bog'ni tashkil qildi, lekin qator orasiga ekilgan ekinni hisobidan, demak 1.5 milliard so'm daromad ko'rgan. Bog' qator orasini o'zidan olingan hosil hisobiga 1 yilning ichida o'sha davlat tomonidan olingan mablag'larni qaytargan. Endi joriy yilda, mana 2021-yilda 80 gektar maydonda xuddi shu tadbirni o'zini mablag'ini hisobidan, demak, amalga oshirishi belgilab olgan. Albatta, bu 33 ming gektar yer maydonini o'zlashtirish uchun viloyat bo'yicha 2200 dan ortiq tadbirkorlarimiz belgilab olindi va bu tadbirkorlarimiz o'sha o'zini mablag'lari va o'sha subsidiya mablag'lari hisobiga mana o'zlashtirilishi natijasida viloyat bo'yicha 45 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari tashkil etiladi. Farg'ona viloyatida meva-sabzavotchilik klasterlarini rivojlantirish istiqbollari ham prezidentimizga taqdim qilindi. O'tgan yili 20 klaster tashkil etish orqali 47%, ya'ni 11959 gektar maydon qamrab olingan edi. Yangi loyihalar samarasi o'laroq yana 7700 gektar yer maydonida 13 ta yangi klaster tashkil etiladi. Fayzli bog'lar sari uzumchilik kooperatsiyasi sahnida prezident Shavkat Mirziyoyev o'z umrini yerga, qishloq xo'jaligiga baxshida qilgan mehnatkash dehqon, ko'p tarmoqli fermer, xalqimiz qahramoni Lola Murodova bilan bir dasturxon atrofida suhbatlashdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Har safar xayolimda vodiyni eslaganda faqat siz ko'nglim olding. Rahmat. Har safar so'rayman sizni, kulishingiz, sizni ishonchingiz, sizni fidoiyligingiz, namunaligingiz haqiqatda ayollarga qahramonlik mehnatingiz bilan namuna ko'rsatganingiz uchun men sizga bo'lgan hurmatim, e'tiborim, mehrim, muhabbatim cheksiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugun men mana sizni ko'rdim. Mani kayfiyatim kuchda qudrat. Vaqtimizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu dala shipayinda ishchilarim bilan sizni har bitta video selektorizni diqqat bilan ko'rib duo qilib o'tiramanda. Onalarning duosi albatta ijobat bo'ladi. Inshaalloh. O'zbekiston xalqini baxtiga yaratgan egam sizdek yurt boshini inom etganiga behisob shukronalar keltiramiz. Xalqimiz bilan birga. Rahmat. Hammalar mana ishchilarim, xalqimiz biz salomimizni yetkazib qo'ygan yurt boshimizga. Sizni ko'rganimdan xursandman. Xudoni inomi bilan, qo'li yengil shifokorlarimizning xizmati bilan, sizni e'tiboringiz bilan, mana u rahbarlarimizning e'tibori bilan men hayotga qayta qaytdim. Rahmat. Yaratgan egam qo'lladi. Duoim Xudo rozi bo'lsin. Men shu yurtimga kerak ekanman, prezidentimga kerak ekanman, rahbarlarimga, xalqimga, jonajon dalamga yana qaytib kelib, mana shu oziq-ovqat zaxirasini yaratinglar. Qanday ofat kelgan yili ham oziq-ovqat zaxiramiz ko'p bo'lsa, biz har qanday ofatni yengib o'tamiz degan har bitta so'zingiz meni mana shu yuragimda turadi. Ishchilarimga ham yetkazamanglar. Vaqtimizga sog' bo'ling. Alloh barchalarimizni tanzonlarimiz sotqisin, oila a'zolarimiz bilan jamoa a'zolarimizni ham Alloh tanzonlarini sotqin. Yaratgan egam o'zingdan begona qilmagin. Yurtimizga tinchlik, xalqimizga farovonlikni bergin. Mana 2020 yilimiz ham koronavirusni hisobga olmaganda juda barakatli yil bo'ldi. Hosillarimiz yaxshi bo'lib, daromadlarimiz yaxshi bo'lib, foyda bilan chiqdik. Mana bugungi kunda yangi texnikalar sotib olyapmiz va boshqa ishlarimizga ishlatyapmiz. Alloh tanjoyi sog'qilsin. 2021 yilimiz ham Xudo xolasa barcha sohalarda barakatli, muvaffaqiyatli yil bo'ladi deb ishontiramiz sizni. Alloh akbar. Rahmat. Kelibsiz. Iloyim mana shunday har vaqt duolaringiz ijobat bo'ladi har safar. Lola opa necha yillik qadrdonimizsiz. Necha yillik mana shu dalada mehnatingiz bilan haqiqiy O'zbekiston qahramonisiz. Mana shu qahramonligingizni tagida bitta narsa yotdi. Vatanparvarligingiz, xalqparvarligingiz, mana shu yurtni ertangi kuniga ishonganingiz. Og'ir-og'ir yillarimizda ham birinchi sizdan oltariqqa borib, Lolapamni ko'rib, keyin ish boshlardim. Deb aytardim hammaga. Shuning uchun bugun ham sizni ko'rib, bugun unumli kun bo'ladi. Ertaga mana shu hamma qilgan harakatlarimizni, katta majlislarimizda mana shu Farg'ona ahli 4 millionlik fuqarolariga juda katta ko'mak bo'lib, juda katta
ana shu madad bo'lib katta-katta rejalarni belgilab, xudo xolasa aytganingizdek, bu yilimiz biz kutgandek yil bo'ladi. O'tgan yil sinov yil bo'ldi, o'shanda ham kam bo'lmadi. Nimaga kam bo'lmadi? Hammamiz birlashdik, ofat bilan kurashdik. Natijamiz yomon bo'lmadi. Bu yil xudo xolasa undan ham yaxshi natijalar bo'lib, xalqimizni farovonligi, tinchligi, osoyishtaligi uchun juda katta zamin yaratildi. Buni albatta birgalikda amalga oshiramiz. Yana bir marta ko'rganimdan xursandman. Sog' bo'ling, salomat. Rahmat. Vaqtingizga sog' bo'ling. Mana joylarda yurib, uzumzorlarni ko'rib quvonyapmiz. Nima uchun? Birinchidan, aholi ish bilan band bo'ldi. Ikkinchidan, dehqonchilik madaniyati kirib keldi. Bu uzum o'zidan o'zi bo'lmaydi. Buni izlanish kerak, ilm-fan bir yutuqlaridan foydalanish kerak. Mana hozir shu yer berilishimdan birgalikda buni qay darajada yetishtirish kerak? Qay darajada yuqori hosil olish kerak? Qay darajada buni zararkunandalardan himoya qilish kerak? Muhtaram prezidentimiz bu tomonlarni ham hisobga olib, hammasini bir baravar ravishda olib keldi. O'tgan yili ekilgan bo'lsa, ba'zi bir uzumlar yana yili hosilga kiradi. Xudo xolasa odamlarimizning qo'lida, fuqarolarimizning qo'lida bir mablag' bo'ladi va shu prezidentimiz niyat qilgan hosildorlikda umuman odamlarni turmush darajasini oshirishga qaratilgan ishlar hammasi amalga oshadi. Qanday qilsak ko'p hosil olamiz, biz yoshlarimiz buni yaxshi biladi. Chunki bizning xalqimiz qadimdan dunyoda ergashuvchi emas, odamlarni ergashtiruvchi xalq bo'lib kelgan. Tumanimizda 8 ta meva sabzavotchilik kooperatsiyalari, 7 ta meva sabzavotchilik klasterlari tashkil etildi. Bizda eng ko'p eksport bo'ladigan bu uzumimiz. 2020 yilda 51 ming tonnadan oshiq uzum yetishtirildi. Vaholanki mana 3 ming gektarda agar biz bu uzumlarda o'sha nav-manav eksport bob nalarini ekdik, hisob kitob qilib ko'rganimizda 1 gektar maydondan sof daromad fermer xo'jaligimiz 4 million 5 million so'm sof daromad ko'rgan paxtadan. G'alladan 3 million 4 million so'm sof foyda qolgan. Uzumlarni hisob kitob qilib ko'rganmiz, hosilga kirganda 150 milliondan 200 million so'mgacha sof daromad olish mumkinligini hisob kitob qilganmiz. Taxminiy statistika shuni ko'rsatyaptiki, biz agarda 3 ming gektardan o'rtacha 20 tonnadan hosil oladigan bo'lsak, 60 ming tonna, 5 ming so'mdan hisoblaganimizda ham mana 60 ming 300 milliard so'm daromad olish mumkin. Mana bor 100 milliardini sarf xarajat qilsa, 200 milliard sof foyda qolishi mumkin hisob kitob analiz qilganmiz. Kelgusi yillarda haqiqatan ham bu loyiha juda ijobiyligi, bu kelgusi yilda xalqimiz uchun, bundan tashqari yoshlarimiz ish bilan ta'minlanishini to'g'ri hisob-kitob qilinganligi bugun mana yaqqol namoyon bo'lib turibdi.